assalomu alaykum do'stlar o'z uyingizda toza suv iste'mol qilmoqchi bo'lsangiz ushbu filtrni o'z uyingizga o'rnatishingiz mumkin ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilib filtr haqida ma'lumot olishingiz mumkin quyidagi filtrimiz 8 bosqichli filtr hisoblanadi ushbu filtrimizni zaxira baki 5 litr hisoblanadi bu degani sizda to'k bo'lmasa ham har doim 5 litr toza iste'mol qiluvchi suvingiz bor degani do'stlar batafsil ma'lumot olishingiz uchun ushbu üç raqamlarni sizlarga qoldiryapman telegramdan yozishingiz yoki ya qo'ng'iroq qilishingiz mumkin suv ishlab chiqaraman deganlar uchun boshqa filtrlarimiz ham mavjud ehtiyot qismlarini ham o'zimizdan topsangiz bo'ladi siz suv ishlab chiqaraman desangiz soatiga oltmish litr ikki yuz ellik besh yuz hattoki bir tonna suv ishlab chiqaradigan filtrlarimiz ham mavjud ushbu raqamlardan bemalol batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin